Buning uchun nima qilamiz? Mana 1 kilogramm shakarni olib, suvga eritib olamiz birinchi. Mana. Shakar, 1 kilo shakar. Suvga eritib olamiz. Shakarimiz yaxshilab erishi kerak. Keling. Aha. Ochilib va qopqog'ini yoping. Yaxshilab shakarni eritib olamiz. Shakarimiz mana yaxshi erib bo'ldi. Endi esa bunga 2 litr sut qo'shamiz. Sut, oddiy sut. Mana sut qo'shamiz. Ikki litr sut qo'shamiz. Mana qo'shib oldik. Endi buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Endi esa buni demak purkagichga solamiz. Purkagichga solishdan oldin bu setkamiz turishi kerak. Setkani qo'yib, demak tayyorlagan eritmamizni purkagichga solamiz. Solamiz. Endi demak chesnogimizni olib keling, chesnokni olib keling. Endi esa chesnokni ham aralashtirib solamiz. Suvni ham olib keling. Olib keling chesnokni. Gullashdan O'zbekiston bo'yibdi bu. Soling. Chesnokni solamiz. Demak 1 kilogramm chesnokni biz qirg'ichdan o'tkazib oldik. Endi esa suv bilan yaxshilab aralashtirib olamiz. Demak, qirg'ichdan o'tkazilgan chesnog'imizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan keyin mana bu demak sut va shakar solingan nimaga yana solamiz. Setkasi turadi. Setkasi turibdi. Shu protsedurani yana bir marta amalga oshiramiz. Yana ozgina suv solib, mana chesnog'imizni o'zi barcha achchig'i, ya'ni fitonsitlik xususiyatiga ega bo'lgan moddalar suvga o'tdi. Suvda eridi. Mana boyna ko'rdingiz, rangi sutsimon edi. Endi esa rangi so'laman. Demak, endi chesnokni soldik. Endi yana mana bu setkasini qo'yib, purkagichimizga solamiz. Endi mana bu purkagichimiz demak 20 litrga mo'ljallangan. Buni belgisigacha suv solib, to'lguncha suv solamizda, keyin esa
shira tushgan daraxtlarimizga purkaymiz. Purkashdan oldin albatta niqob taqib olishimiz kerak va perchatka taqib olib, demak shu ishni amalga oshirishimiz kerak. Mana.